Boshlang'ich to'lovlari va oylik to'lovlari arzon narxlarda mashina ko'rsataman. Undan oldin siz bizga Instagram va Telegram sahifamizga obuna bo'lib qo'ying, afsuslanmang. Подписка yozib kelayotgan bo'lsanglar, любой mashinadan 100 dollar chegirma qilib beraman. Akalar, qaranglar. Bu meni Instagram sahifam bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Bunga albatta obuna bo'linglar. Ishonch Avto Shuhrat. Mana e'tibor beringlar, skrinshot qilib olinglar. Va bu bo'lsa Telegram sahifam bo'ladi. Bunga ham albatta obuna bo'linglar. Xo'p, 4000 ta obunachisi bor. Demak, aksiyalarimizni boshladik. Damaslarimiz 2 million 200, 2 million 300 mingdan oylik to'lov chiqadi. Orqamdagi Cobalt 22-yil avtomat 2 million 3 million 800 mingdan chiqadi oylik to'lov 4 yilga. Xo'p. Bu Nexia 3 ham, bu Nexia 3 ham, bu Nexia 3 ham 2 million 600, 2 million 700 mingdan 4 yilga qilib beraman. Boshlang'ich to'lovi ham arzon narxlarda. Bunimiz avtomat коробка 3 million 100 mingdan chiqadi. Mertrol qo'yilgan, bar qo'yilgan, plyus diskali ko'rishingiz mumkin. Buni metangatlari ham bor. 3 million 100 mingdan 4 yilga qilib beraman. 23 Gentra 3 million 800 mingdan 4 yilga nima deyapti? Xo'p, 2 million 500 oylik to'lovi, 2 million 800 ming va 2 million 500 ming so'mdan avtomat sifatlarimiz bor. Oylik to'lovi 1200 dollar beriladi. Boshlang'ich to'lov 1200 dollar sifatlarimizda oylik to'lovi 2,5 milliondan. Damaslarimiz bor bu tomonda. 6 million 400 ming so'mdan Malibu 2 olib kelib qo'ydim sizlar uchun. Qaranglar. Holatlari вообще. Ko'rishingiz hech qanaqa ishi yo'q. Olatlar просто maza qilib shahar ichida oqib haydab yuribsizlar. 6 million 500 mingdan ko'rib qo'ydim. Bu tomonda mana, hop, bitta avtomat, bitta mexanika Gentramiz bor. Mexanika Gentramizda oylik to'lovi 3 million 450 mingdan 4 yilga qilib beraman. Boshlang'ich to'lovi ham bor. Avtomatda oylik to'lovi 3 million 800 mingdan chiqadi. 4 yilga qilib beraman. Akalar, nima deyapti? Xo'p, mashinalar выбор i ko'p. Bu tomonda ham mana Gentramiz bor. O'zingiz minib yurgan yili eski mashinangiz bo'lsa olib kelsangiz, menda trading xizmati ham mavjud. Yili yangi mashinaga almashtirib beraman. Manzil Toshkent shahri Indeks, admin raqamlari 95lik 702 19 49, 90lik 676 05 05 bo'ladi. Xo'p, o'sha gap Instagram, Telegram sahifamizga bosib, shu videoga like bosib ketsanglar, любой mashinadan 100 dollar chegirma qilib beraman. Viloyatdan kelayotgan bo'lsanglar, mehmonxonalarni o'zim zimmamga olaman. Trading xizmati mavjud. Yili eski mashina bo'layotgan bo'lsa, любой joydan baholatinglar, 200-300 dollar qimmatga olaman. Hammanglarni kutamiz.